Assalomu alaykum, haq yo'li dasturi hurmatli ko'ruvchilar. Inshaallohki hammalaringiz sihat, salomat, vaqti xush bo'lib, yangi ayyom bilan shuru qilgan bo'lsanglar, har yangi ayyomimiz Allohning bergan bu fursati. Bu fursatlarni hech bir daqiqasini emas, bir lahzasini ham esdan chiqarmasak. Hurmatli azizlar, shu bizlar muhim zot, hamma zot eshitdik, jannatga xaridor bo'ldik, zot bo'ldik. Bularda olib borayotgan asl haqiqati nima? Namoz. Shu namozda masalan kim bir zotda Allohu akbar deydi, xiyolimiz har tomonga ketadi. Nima uchun namozda esimizga tushadi, boshqa vaqtga yo'qotgan zotlarimizdan boshqa bo'ladi, hushimiz boshqa tomonga ketadi. Biz o'qigan suratlarning ma'nosiga tushunmaymiz. İnşallah bundan keyin mayda kichkina suratlardan alhamdulillah tafsiri emas, albatta tafsirini katta kitoblardan o'qiysalar, katta olimlardan so'raysalar, tafsirni bilayotgan muxassis xos insonlardan. Valokin bir oyat nima deyapti, nima uchun tushgan ekan, asosi nima ekan, o'shani ma'nosini bilib olsak, bizlarga bundan buyoqqa o'qigan oyatlarimizni mazza qilib ma'nosiga tushunib olsak, namoz juda ham bizga mazza beradi va o'qigan oyatlarni ham tushunib olamiz. Hatto masalan Qur'on o'qiyotgan bolalar bor, tahfiz o'qib yuribdi, yodlab yuribdi, mashallah mavlavlar, yoddan ustozlarning yonidan ular masalan tajvid bilan o'qiydi, qiroat bilan o'qiydi. Aslan o'shanday qilib o'qilishi kerak. Lekin o'rganayotgan vaqtda bir surani bir xiyol qiling, bir odam bilan gaplashib turibsiz. O'sha raqam gaplashib turganday qilib agar aytsangiz, shoyat ma'nosiga tushunib olsak va bu oyatda nima deganini bilib olsak. Masalan, bismillahirrohmanirrohim bittasini olsak, bu vazzuho borku. Ko'ringlar, vazzuho val layli iza saja. Ya'ni bir gaplaganday gap ketdi. Ma vadda'aka rabbuka va ma qala. Vay, bunday gaplaganda bo'lsa men tushunaman-ku. Valal oxiratu xayrul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarza. Vay, alam yajidaka yatiman fa'awa wa wajadaka zallan fahada. Ya o'sha raqam bo'lgandan keyin shoyat shuni va wajadaka ailan fa'aghna fa'ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Vay, gaplaganda bo'lsa tushunib olaykan. Albatta siz Qur'onni o'qiysiz, o'rganasiz. Bidoyatda o'rganganda lozim qiroat bilan, tajvid bilan ustozlardan o'rganasiz. Valokin bugun maqsadimiz nima? Ma'nosini bilmoqchimiz. Ko'ringlar, bu Qur'oni Karimda bir shunday surat borki, bu surat agar biz o'qib ma'nosiga tushib bo'lsak, qalblarimiz rohat bo'lib, tinch bo'lib, voyay, shunday mehribon Rabbim bor ekan, shunday meni yaxshi ko'rayotgan payg'ambarim bor ekan deb shunchalik xursand bo'lib, buni bu yoqqa eslab olib, hech vaqt namozda o'qiymiz, namozdan boshqa vaqtda ham bu oyatlarni o'qib olamiz inshaalloh. Masalan, avvali bilan shu surati Vazzuho Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamni ko'nglini ko'tarmoq uchun u kishini masalan bir oz Alloh taoloning sevgi muhabbatini bayon qilish uchun, ey Muhammad, seni qanchalik yaxshi ko'raman, malakay bilgining deganday o'shanday zotni bayon qilib, zot bo'ladi shu surati Vazzuhoda. Masalan, muhim zoti Vazzuho surati Alloh va muhabbatin aradagi muhabbatni bildiradi. Vay, Vazzuho surati Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam Xudovandi taolo qancha takrim qilgan, qancha maqomini baland qilgan va qancha narsalarga hadiya qilgan, hammasini aytganmi? Hammasini aytgan. Bilasizki, surati Vazzuho aslan o'zi 11-oyat, ya'ni avvallarda tushgan, Makkada tushgan 114 suraning ichida, masalan 11 bo'lsa, yaqin avvalda islomda avval bidoyatida tushgan bo'ladi va da'vatda biz bidoyatida tushgan bo'lsa, sababi nima? Aslan bilasizki, Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam avval anzir ashirakal aqrabin deganday butun asvol o'z xonadonini, o'z narsasini chaqirib turib, kechirasizlar, shunday qilib turganda bu necha vaqtdan keyin ba'zilari masalan
bo'lmaydi yolg'on deb Abu Lahablardek qiynagandan keyin vahiy qata bo'ldi. Jibril alayhissalom kelmadilar. Taqriban bir 6 oyday o'tdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam jigarxon bo'lib, hatto shu andozaga yetishdilarki, voy, oyo Alloh taolo boshqa bir payg'ambar qildimi? Oyo men bu ishni bajara olmadimmi? Meni loyiq ko'rmadilarmi? Nima uchun Jibril kelmay qoldi deb jigarxon bo'lib yurganda o'sha vaqtlar masalan nimani bilasizlar-ku, Hammolatul Hatab Abu Jahlning xotini o'sha vaqtda masalan Ummu Jamil deydilar, Rasul akram sallallohu alayhi vasallamda har ko'rganda masalan ta'nalarni ham berib nima deydilar Muhammad sallallohu alayhi vasallam ko'rganda, ha qad qalaka robbuk, ko'rdingmi nima bo'ldi u uchib kelayotgan qushing seni farq qildimi, seni qo'yib berdimi deb har ko'rganda ta'na ham berar edi. Shunday bo'lib vaqtganda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam jigarxon vaqtlarida birdan Rasul akram sallallohu alayhi vasallam shu holini ko'rib deb Alloh taolo uni yaxshi ko'rganini izhor qilib va orqasidan Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummati muhabbatni ham xushlik, xursandlik shunday sizlarni yaxshi ko'raman deb yo Muhammad seni va ummatingga deb shu suratni nozil qildi. Voy bu suratda nima bor ekan? Qaranglar, Alloh taolo bir zotga qasam ichsa albatta bir ko'p muhim zotga qasam ichadi. Va zuho va layli izo saja. Ya'ni zuho degani qanday? Ertalab kun chiqib yoriq bo'lgandan Alloh zuhur vaqtida hamma issiqni borib turgan quyoshni, oftobni kuchlik vaqti bo'ladi. Daraxtlar, mevalar pishib, suvlar, odamlar har qancha dunyoni yoqti qilib o'sha kunga keraklik inson, dunyo, hamma maxluqotga kerakli zot oftobda issiq vaqt quyoshlikka qasam ichyaptiki eng kerakli zoti va inniki zuho va layli izo sajo, kechani qorong'iligi, kechani rohatligi, agar shunday qorong'i bo'lib rohat bo'lmasa edi, buncha kunduz ko'rib ishlaganda kechasi qanday qilar edik? Kechasi tinch yotishgan, yana Alloh taoloning bergan ikki ne'mati bandalariga biri kunduzini yoqtisi quyoshi va kechani qorong'iligi rot bo'lib, o'shanday zotni Alloh taolo qasam ichib aytayaptiki, "Vaz-zuha val-layli iza sajanama ma wadda'aka robbuka va ma qala." Alloh taolo seni vido qilgani yo'q, bor ketgining deb. Va ma qala esdan ham chiqargani yo'q. Yo sen keroq ketmassan, sen bejara olmading, sen payg'ambarlikda ado qila olmading degan yo'q. Voy, shunday deb aytgandan keyin masalan buni bildirak valal oxiratu xayrul laka minal ula. Ya Muhammad, bundan kelayotgan har lahzang, har zoting Allohga yaqin bo'lishing, irtiqo qilishing, ummatingni ko'palishi va seni musulmonlarni ko'palishi hamma zoti nima kelayotgan kuning o'tgan kunlaringdan ko'ra hammasi yaxshi bo'ladi. Alloh taolo va'da bergan Muhammad sallallohu alayhi vasallam qanchalik xursand bo'ldilar. Wala sawfa yu'tika robbuka fatarza. Alloh shu oyat Rasuli akram sallallohu alayhi vasallamning boshini osmonga yetkazib, bizlar ham va ummati Muhammadlaringa hammalaringa xush xabarlik berdi. Masalan oyat, yo bu qanday, bunda nima narsa bor deganda Alloh taolo aytsa-ki, yo Muhammad sen rozi bo'lgancha senga beraman desa, Alloh o'shaning uchun odamlar aytadilarki, nima uchun bunchalik xush bu oyatni masalan shu asl maqsadi vala sawfa yu'tika robbuka fatarza. Butun olimlar, zotlar shu zotga aytganki, yo Muhammad, Alloh taolo senga rizo bo'lguningcha beradi. Istak qachon rozi bo'ldim degancha senga beradi deganda o'shani aytadilarki, butun xush xabarlik qanday butun dunyo va oxiratda butun ummatlarga kelayotganlar. Hatto Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar, bu oyat tushgandan keyin deydi, Alloh taolo bu va'dani kibirdiki vala sawfa yu'tika robbuka fatarza. Muhammad sallallohu alayhi vasallam agar ummati bittasi ham do'zaxda qolsa rozi bo'lmaydi deydi. Alloh hamma ummati Muhammad sallallohu alayhi vasallamga bashorat-ku bu. Alloh taolo o'zi va'da berganki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam rozi bo'lguningcha senga beraman deb. Va Muhammad sallallohu alayhi vasallam butun ummati
hammasi jannatga kirmasa hech vaqt rozi bo'lmaydilar. Alloh mazzuhoda shunchalik ma'no bor ekan, shunchalik Allohdan xushxabarlik bor ekan, shuncha katta umidlar bor ekan. Men bilmaganimda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, bu Muhammad sallallohu alayhi vasallam to ummatlarning hammasini shafaat qilib jannatga kirgizmasa, Allohga aytgan o'zing va'da bergansan, men rozi bo'lmayman deb. Muborak, hammalaringga muborak bo'lsinki, inshaalloh jannatda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bilan bo'lamizki, aslan Hazrati Ali ibn Abi Talib nima deb aytadilar o'sha vaqtlardagi Iroq ko'p ahli ilm bo'lib, boshqa bo'lib ketgan ediga, ya ahli Iroq innakum tarawna inna arja'al aya. Ya olimlar, sizlar fikr qilasizlarki, sizlarga insonga xushxabarlik berayotgan, unga yaxshi bir kuch berayotgan, quvvat berayotgan, qo'llab-quvvatlayotgan oyat nimasi deb o'ylaganda, sizlar aytayotgansizlar, ha, qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatilloh innalloha yaghfiru zunuba jami'an. O'sha oyatni eshitib qanchalik quvvat ko'tarib xursand bo'lasizlar. Valakin biz ahli bayt qanday? Shundan aytganki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu bizlar qanday sizlarni ra'ylaring bu va nahnu ahlul bayt nara inna arja'al aya va la sawfa yu'tika rabbuka fatarza. Alloh shu oyatda hammasi yetishib ortadiki, nima g'am, nima o'y, nima cho't. Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallamga aytibdiki, sen rozi bo'lguningcha senga beraman. Rozi bo'lguningcha nima istasang beraman. Muhammad sallallohu alayhi vasallam meni rizoyatim, yo Rabbim, butun ummatim hammasi jannatga kirsin deydi. Jannat naqib turibdi-ku, nima uchun vazifani tushunmaymiz, nima uchun o'qimaymiz, nima uchun yaxshilab amal qilmaymiz, hurmatli azizlarim. Hatto aytadilarki, olimlar Alloh taolo bu bergan va'dasi hatto Rasul akram sallallohu alayhi vasallam qiyomatda hammani shifoatiga sabab bo'ladi deydi. Alloh qiyomat kunida Rasul akram sallallohu alayhi vasallamni shifoatidan hammamizga nasib aylasin, hurmatli azizlarim. Valakin azizlarim, bundan keyin ko'rdinglar, vala sawfa yu'tika rabbuka fatarza dedi. Undan keyin Alloh taolo avvalini ham aytish kerak-ku. Alam yajidka yatiman fa'awa. Ya Muhammad, esingdan chiqardimi? Sen yatim eding. Yatim vaqtingga kim senga sihat berdi? Kim seni saqladi? Kim senga rizq berdi? Alloh borki, Allohdan boshqa kiming bor ya Muhammad? Yatim eding, shipurla katta olib kelib seni payg'ambar qildi. Alloh eslatib qo'yatibdi. Va wajadaka zallan fahada. Endi burada azizlarim, zol deganda 3 ta ma'nosi bor. 3 ta ma'nosini biz eng yaxshi ma'nosini Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga o'ylashimiz kerak. Aslan zollan degani birinchi ma'nosi nima? Haq yo'lidan chiqib ketgan, noto'g'ri yo'lga zollan deydi. Ya'ni bitta insonda aytadi, men ayta olaman, masalan, men Alloh masalan hidoyat berdi, avval zol yo'lga ketgan edim, keyin yo'lga tushdim. Lekin Muhammad sallallohu alayhi vasallamga eng yaxshisini o'ylaymiz. Va ikkinchisi zollan degani ma'nosi arab tilida bir odam bo'ladi, hammaga mahbub, hamma uni yaxshi ko'radi. Hozir o'z aramizda, oilamizda, ko'chamizda, kattamizda bir katta ish bo'lsa, rais bo'lsa, shu bo'lsa edi, hokim bo'lsa, shu bo'lsa edi, faloni bo'lsa edi deb hamma birdan xohlab bir kishini xohlaydi-ku. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Makkani ichida payg'ambar bo'lmasdan avval ham bilasizlar, oti nima edi? Sodiqul amin edi. Sen hammaga mahbub eding, zol eding, ya'ni mahbub eding. Hammani bir saylagan inson eding. O'shaning uchun Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, sen hammaga mahbub, mehribon bo'lganing uchun biz seni payg'ambar qildik. Va uchinchisi zollan degani nima bo'ladi arab tilida? Uchinchi ma'no ham borki, bir katta dasht bo'lsa, cho'l bo'lsa, sahro bo'lsa, suv yo'q, o't yo'q, daraxt yo'q, o'rtada bitta katta daraxt bo'lsa. Bu daraxtni ham mevasi bo'lsa va ham soyasi bo'lsa, Alloh, hamma borgan olsa mevasidan ham yesa, soyasida ham o'tirsa, boshqa bo'lmasa. Ya'ni boshqa odamlar shunday sahroday, cho'lday bo'lib tursa, siz o'sha vaqtda millat ichida mevalik daraxt edingiz. O'shaning uchun seni Muhammad payg'ambar qildim deb.
Allah, endi tushunib oldim. Men avval bilmas edimki, va vajadaka zollan fahada desa o'ylanib turar edim. Va vajadaka ailan fa aghna. Ya Muhammad, avval sen cho'ponlik qilding, Xadijaning yonida ishlar eding, lekin senga katta bir davlat, boy, o'sha zamonda boy ayolni senga berdik va undan keyin senga masalan ummatingni ko'partdik, musulmonlarni ko'partdik. G'arib miskin eding, seni boy qildik va asalan oilan degan g'arib emas. Avvalam senda bor edi, valokin Alloh senga barakat berib ko'paytirdi degan bo'ladi. Hurmatli azizlarim. Va undan keyin nima? O'shaning uchun aytamizki, Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga aytadiki, Bibi Xadija ki eng boytarin ayol edi, senga davlatingni ham ko'paytirdik va undan keyin sen o'zing millatingni yaxshi ko'rar eding, o'zingga mas'ul cho'ttar edingki, voy meni vatandorim, voy meni millatim, voy aziz inog'alarim, qarindoshim hammani g'amxo'r bo'lgan uchun senga shu zotni berdik deydi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga endi bu zotlarni bergandan keyin endi biroz amr bor. Kimga bor? Rasul akram sallallohu alayhi vasallamni o'ziga va uni arkasidan yurgan, ya'ni biz sizlarga bir oz nasihat bor. Buni vala sawfa yu'tika rabbuka fatarzo degandan keyin albatta bir zot qilishim kerakki, men ummati Muhammad sallallohu alayhi vasallam bo'lib, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam menga shafoat qilsa, yo meni Allohga masalan shafoat qilib turib to'ppa-to'g'ri jannatga kirgizsa deb bir nechta qilayotganish bor. Muhammad sallallohu alayhi vasallamni xursand qilib va'dalarni berib turib, nima so'rasang senga beraman degandan keyin nima bo'ldi? Bu oldilarda masalan Alloh taolo nima qildi? Bir nimani qildilar? Olib va'da qildiki, buni bo'lgandan keyin bir nechta mayda ish bor, buni sen qilishing kerak Muhammad. Nima? Fa'ammal yatima fala taqhar. Hech vaqt yatim zotni nima yomon gaplamagining, zot demagining va bularga yatimga mehribon otaday bo'lgin. Ya'ni quruq ota emas, ota albatta avlodga mehribon. Mehribon ota ko'rsangiz yemay yedirib, ichmay yetirgan, sen yatimlarga mehribon otaday bo'lgan degan edi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu amrni Xudo qilgandan keyin rahmatan lil olamin, butun Allohni yaratgan insonlarni hammasiga mehribon bo'ldi. Yo ba'zilar hozir masalan musulmonga bo'laymonga, yo Alloh taolo bu yerda rahmatan lil olamin yotibdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Makka hammasi mushrik emasmidi? Hammasi kofir emasmidi? Axloq bilan, yaxshilik bilan hammani musulmon qilib oldilar. Fa ammal yatima fala taqhar deganda bir Alloh taolo amrni berdiki, yatimga mehribon otaday bo'lgan deb, lekin Rasul akram sallallohu alayhi vasallam nima bo'ldilar? Rahmatan lil olamin bo'ldilar. Va ammas sa'ila fala tanhar. Agar bir odam so'rab kelsa, hech vaqt unday qilib qahr qilib boshqa qilib qolsa qilma. Aslan tilanchilikda maqsad emas. Asl maqsadini olimlar aytadilarki, bir inson senga ilmdan bir narsa so'rasa qiynalmaganing. 100 daf'a so'raydi, 1000 daf'a so'raydi, aytib bergin deb. Vay, shu pullar ustozlar bor, boshqalar bor. Agar bir savolni masalan bir daf'a so'radi, uchun boraylik, tushunmadingmi bunchalik yo'q. Hammasini aytib berishimiz kerak ekan. Bir odam so'ragan narsani bir o'rgatayotgan bo'lsak, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning yo'lidan yurayotgan bo'lsak va u kishini masalan biz ummati bo'layotgan bo'lsak, Alloh taolo rasuliga amr qilgan va orqasidan bizlarga hamki va ammas sa'ila fala tanhar, hech vaqt agar bironta tilanchi keladigan jahl qilmay, qahr qilmay, achchiq gapirmay bir narsa beringlar va yoki muhim zoti sizlardan bir narsa so'rasa, 1000 daf'a so'rasin, 2000 daf'a so'rasin, aytishib berish, tushuntirib berish kerak deydi. Voy, va amma bi ni'mati robbika fahaddis deb oyatni tugatadi. Ya'ni siz qachon bir gapirasiz, voy birontani ko'rasizki, sizga Alloh taolo masalan nima qilgan? Sa'at salomatlik berdi, avlod berdi, jon berdi, islom qildi, namozxon qildi. Buni ustida ham masalan voy bunim yo'q, voy unim yo'q, hamma zotdan shikoyat qilib yurmagin. Allohni hamisha yaxshiliklaridan, sifatidan, ne'matlaridan gapirib yurgan deydi.
Allohim Alloh taolo menga shunchalik umr berdi. Alloh taolo menga ilm berdi. Alloh taolo menga o'g'il berdi. Alloh taolo ishlarimga omad berdi. Xotin berdi. Boshqa nima narsa kerak? Dunyoda kim masalan oxirigacha boshqa zotni ololotibdi. Hurmatli azizlarim, biz Xudo xolasa shunday vazzuhoni o'rganganday qilib boshqa qilganday bo'lgan bo'lsa, biz boshqa suratlarda ham sekin-sekin shunday ma'nosini bilib olsak, inshaalloh hamma zotni bilamiz. Yana aytganimizdek, vazzuho val layli iza saja, masalan zuhur vaqtiga kechasi, yarim kechasiga Alloh qasamini aytibdiki, ma vadda'aka robbuka va ma qala, Alloh senga va'da qilmadi, sen boray deb tark qilmadi, valal oxiratu xayrul laka minal ula, sana oxirating har lahza kerak ko'ring, bundan buyoqqa yaxshi dedilar. Vala sawfa yu'tika robbuka fatarzo, Alloh taolo senga eng rozi bo'lguncha beradi dedilar. Alam yajidka yatiman fa'awa, yatim emasmiding? Alloh seni o'z bag'riga olib, o'zi katta qilib shu andozaga olib ketdi. Va vajadaka zo'lan fahada, mardimni ichida mahbub va matlub, yaxshi ko'rayotgan edingki, Alloh seni payg'ambarlikka senga olib keldi. Va vajadaka oilan fag'na, davlat berdi, yaxshi xotin berdi, ummatingni ko'paytdi. Fa ammal yatima fala taqhar, hech vaqt yatimga yomon gaplama, qahr qilma. Masalan, va ammastaila falatan, har odam so'rovchi bor, boshqaki bor, masalan ilmni ko'p so'raydigan ustozlardan, boshqalardan, kattalardan bor, hech vaqt achchiqlanmay yaxshi zot bilan javob ber. Va oxirida ham va amma bi ni'mati robbika fahaddis, hamisha Alloh taoloni hamisha nima bo'ladi, ne'matlaridan gapirib turinglar. Bir qisqa dam olish va keyin inshaalloh yana bir mayda qisqa oyat bilan sizlar bilan boshlaymiz. Sog' va amon bo'linglar. Takroran assalomu alaykum. Umidki inshaalloh Vazzuho suratidan sizlar kimki bo'lsanglar butun haq yo'li dasturi muxlislari va ko'ruvchilari bahra olib, bundan buyoqqa takror qilib o'qib boshqalarga ham aytib bersanglar. Xo'sh, endi hammaga bir oson, hammani bilayotgan surasidan bir nechta gapirsak. Nima de? Suratul Ixlos. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Hamma biladi-ku, valokin buni agar nima uchun sabab nuzulni bilib va qanchalik buni savob bor bo'lsa, kecha kunduz namozdan tashqarida o'qiymiz. Har namozdagi biz qul huvallohuni o'qidik, fikrimiz, aqlimiz boshqa joyga ketmaydi, ma'nosini orqasidan voy deb qarab turamiz. Masalan, aslan sizlar fikr qilinglarki, aytadilar, xiyol qilinglarki, Qur'oni Karim o'zi hammasi mana shunday xat bo'lsa, qancha xat satr, ya'ni 9000 satr deydi. 9000 satrda faqat 3dan biri qanday bo'ladi? Faqat qul huvallohu ahad. Voy, 9000 satr, 3dan biri taqriban 3000 dan ko'proq bo'ladi. Men bir qul huvallohni o'qisam, Qur'onni 3dan birini o'qigan bo'lam. Ha, o'shanday o'qigan bo'lasiz. Fikr qilinglarki, Qur'oni Karim masalan 6263 oyat bo'lsa, buni orasida faqat 4 tagina oyat, kaltakilta oyat, bu oyatlar Qur'onda 3dan biri. Voy, ya'ni men masalan qul huvallohu ahad dedim, nima? 500 ta oyat o'qiganning savobini olaman. Voy, shunchalik bu nima ekan? Bu qanday azam ekan? Bu qanday oyat ekan? Bunday Alloh taolo va rasuli bunga qanchalik savobni, qanchalik zotni qilgan ekan? O'shaning uchun Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytadilar-ki, har kim deydiki, ayajuzda ahadukum an yaqra'a, masalan aytadi, kimni qo'lidan kelmaydiki Qur'onni masalan 3dan birini o'qimay tursa, sahobalar hayron qoldi. Faqat qul huvallohu va o'qi, 3 dafa o'qisang Qur'onni xatm qilgan odam bo'lasan. Bundan buyoqqa qanday bo'ladiki, men hamisha o'qib yuraman. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qul huvallohu ahad ta'dilu sulsul Qur'on. Ya'ni bir qul huvallohu o'qisam, Qur'onni 3dan birini o'qiganday bo'lamanmi? Ha, o'shaning uchun aytadiki, sahobalar bu savobni eshitgandan keyin hamisha zikr qilib, kechasi, kunduzi hamisha o'qib yurar ekanlar. Hatto bir imom bor ekan, bu imom qanday qilar ekan? Rasul akram sallallohu alayhi vasallamdan uzoqroqda odamlarga masalan namoz berganda, namozda hamisha birinchi rakatida boshqa oyat o'qisa, ikkinchi oyatda nimani o'qir ekan?
qul huvallohu ahadni o'qir ekan. Ya'ni hamisha qul huvallohu ahad, hamisha qul huvallohu ahad. Buni nima bilgani bor, boshqa oyatni bilmabdim. Bilasizlar, gapchi bor, har raqam odam bor. So'ragandan keyin Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga borib aytdilar, bizlarning imomimiz har namozda faqat ikkinchi rakatida qul huvallohu ahadni o'qiydi desa, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytibdi, boringlar debdi, undan so'ranglar. Limaza yasna'u zalik, nima uchun bunday qiladi desa, u aytibdiki, men yaxshi ko'raman. Nima uchunki qul huvallohu ahadda Allohning sifati bor. Shu qul huvallohu ahadni yaxshi ko'raman, Allohni yaxshi ko'rgan uchun ikki rakatda ham o'qisagim keladi, lekin bittasiga hamisha shuni o'qiyman desa, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam nima debdi? Boringlar, xabar beringlar. Qola sallallohu alayhi vasallam akhbiruhu innalloha taala yuhibbu. Alloh, ya'ni qul huvallohu ahadni yaxshi ko'rib, ma'nosini bilib turib, agar men o'qisam Alloh meni yaxshi ko'radimi? Hay, nima uchun men o'qimayman? Aslan bu suraning oti o'zi suratul Ixlos. Suratul Ixlosda qul huvallohu ahad deganda nima bo'ladi? Faqat xolis yo aytginingki, mana Allohim birta. Masalan, Allohim birta deganasi yakka va yagona. Bunday emaski, masalan ba'zilarda tasavvur qilayotganlari bor, ba'zi zotlarda bor. Masalan, qanday bo'ladiki, eski zamonlarda masalan ikkita Alloh, bu maniki deb ular urushar edi, yo bir butni sajda qilar edi, yo bitta daraxtga borib ibodat qilar edi. Hozirgi yangi hindi filmlarda ham ko'rasiz, ikkita odam men xudoman deb urushib turib, qaysi zo'r bo'lsa, yo'q, maniki bular emas, maniki zot emas, ahadun ahad, faqat mana Allohim bitta degani bo'ladi. Voy, o'shanday bo'layotgan bo'lsa, o'shaning odamlar aytadilarki, Bayhaqidagi bir xil arablar kelib Rasul akram sallallohu alayhi vasallam so'radiki, sen o'z Alloh deysan, Allohning nasabini aytgining. Ya'ni nasab degan nima degani? Auzubillah, kimni o'g'li, xonadoni kim, o'g'li bormi, otasi bormi, onasi bormi deganda darrov balanddan deydi, qul huvallohu ahad degan oyat deydi, nuzul bo'ldi deydi. O'sha qul huvallohu ahad deganda 3 ta bir Allohning bergan hikmatlari bor. Avvali bilan masalan qul huvallohu ahad degani yakka va yagona, Allohning bitta hisob, hech bir sharik, hech bir boshqa qo'shmaganimiz bo'ladiki, unday hech bir zot yo'q. Ikkinchi, nima ham yaxshi ko'rib, hammaga bandalariga, butun yaratgan dunyoga yordam qiladi, xush bo'lib qiladi. Bunday emas, ey borsani yordam qildim men bo'lmasa, yo'q. Ham yordam qilganiga, ham zot qilganiga xush bo'ladi. Uchinchisi, hech zotga bir ehtiyoji yo'q. Tamom dunyo hech bir zotga ehtiyoj yo'q. O'zi yakka va yagona. O'sha nimalarda aytganida, daraxtlarda, boshqalarda bu ibodat qilgani emas va Alloh taolo biri yaxshi ko'rib, muhabbat qilib insonni butun dunyoga qarashat dedik, xalq qilgan dedik va uni bergani hisob kitobsiz hammaga beradi. Va hech kim takrim, baxshish, hadya berishga Alloh taoloday bo'lmaydi. Va boshqa nima? Butun afu qilayotgan gunohingiz tog' toshdan oshib ketsa ham, yo Rabbim kechirgay deb tavba qilsang, shirk qilmasang, Alloh taolo hammasini kechiradi. Voy, bu sifati bor. O'shaning uchun ahad deymiz. Yakka va yagona. Gunoh butun hammani qilsam kechirayotgan bo'lsa, menga ham rizq berib, ham yaxshi ko'rib, hamma zotni bersa, u ham yaxshi ko'rib bersa, minnat qilib bermasa, va uchinchisi masalan afu qilsa tamom gunohimni va berganda ham bemisol to'ldirib, toshirib bersa. O'shaning uchun aytadilarki, Allohus samad, samad degan nima? Alloh hech kimni boshiga yetirmasin. Bir bandaning eng boshiga hech bir chorasi yo'q, dardimda davosi yo'q degan odam Allohus samad, yo samad deb zot qilsa, Alloh hamma zotini qiladi. Ya'ni as-samad otiga boshiga eng qattiq musibat tushgan bir odammi, bir davlatmi, bir shirkatmi, hech bir dunyo ko'niga qorong'i bo'lib, hamma eshiklarni yopganda yo samad deb mahkam tutib olsa, shadid bo'lmagir zotlarda qiyomat qoyim bo'layotgan zotlar deganday as-samadni o'qib tursa, hamma ish bo'lib ketadi. O'shaning uchun ko'ringlarki, qanday bular sanaki masalan
shu Muaviya Abu Sufyon islom bo'lmasdan avval mushriklar Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallam Makkaga hammasi qochib Jiddaga ketib, Jiddadan masalan kishtiga minib barda qochib ketayotmaydilar. Yana ozgina yurgan edilarki bir to'fon kelgan edi. O'sha yerda masalan hamma mushrikda o'ltirganda zotda aytdiki, koptini haydaykan aytdiki, ya ayyuhan nas la tanfa'atu alihatikum al-yawm arja'u ila rabbis samawati wal ard degan edi. Ey sizlar bu toshlarni meni butun narsalarni butlarni quchoqlab o'tiribsizlar, bu shamolda, bu to'fonda sizlarni hech kim qaytarmaydi kim? O'sha Rabbki dunyo va nimani yuragi jizzitida qaytib keldi Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallamda. Nima bo'ldi? Yo'llariga musulmon bo'ldi, boshqalari shunday yo'qolib ketdi. Voy, ya'ni agar Xudo xohlasa boshingizga bir qattiq nomumkin zot tushgan vaqtda men as-samad deb mahkam tutib olsam, mana aytganim bo'ladimi? Inshaalloh bo'ladi, hurmatli azizlarim. Va bu odam Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning yo'llariga kelib musulmon bo'lib ko'ringlar qani. As-samad deganda ham o'likdan qutqarildi va ham musulmon bo'lib, ham bu dunyosini, ham oxiratini zot qildi. Voy, men agar bir ishim bo'lmay turib hamma eshiklar bekildi, bu ish nomumkin, endi qochib qo'yoq. As-samad deb mahkam tutsang, Xudo xolasa inshaalloh bu maykon ishing o'zing bo'ladi. O'shaning uchun Ibn Abbos aytadiki, as-samad degan bo'la allazi yalju ilayhi indal shado'idal kubra. Qaysi bir katta musibatlar kelgan vaqtida ya samad deb mahkam tutsak, qul huvallohu ahad Allohus samad deb tutsak, inshaalloh tamoman dardimizga davom bo'ladi. Va undan keyin azizlarim, Allah Taala o'zi mutamayyiz, o'zi yakka va yagona, yordam qilishni yaxshi ko'radi, mehribonlik qilib musoida qiladi. O'zi bir zotga muhtoj emas, o'zi turgan, o'zi yakka, o'zi yagona, lam yalid va lam yulad degani masalan qanday? Na ota-onasi borki uni soyasida tursa, va na bolalari borki undan bahra olsa va xotini borki undan bahra olsa, yakka va yagona, na ota, na ona, na hech zot masalan hozirgi dunyoda masalan bir odam xotinidan bahra oladi, avlodlardan bahra oladi, otasini soyasida turadi. Otasi yo Alloh taolo yakka va yagona, hech qaysiga ehtiyoji yo'q. Na Alloh bittadan paydo bo'lgan va Allohni na bitta paydo qilgan. O'shaning uchun yaratgan. Lam yalid va lam yulad. Na bir yaratilgan va na yaratadi. Voy, o'shaning uchun aytgandan keyin masalan valam yakullahu kufuwan ahad deydi. Azizlarim, hay otasi, onasi, boshqasi bo'lmay o'zi yakka va yagona bo'layotgan bo'lsa, bu Alloh ham g'afur bo'lsa, ham halim bo'lsa, ham rahim bo'lsa, men bunday Rabbimni tashlab qanday ketay? Azizlarim, siz bir qaysi bir ishni qilaman desangiz, zot qilsangiz charchaysiz. Uxlashingiz kerak, yordam kerak, boshqa kerak. Xudovand taolo ahadligi bilan, yakka yagona bilan butun dunyoni kecha kunduz bir insonga masalan qanchalik narsa kerak, rizq kerak, uxlaganda qalbini harakat kerak, qon kerak, u kerak, bu kerak. Ya bir maxluq, muncha millioncha baliqlar bor, daryolarda bor, tamom zotga ahad yakka va yagona hammasini rizqini berib, jon berib, saqlab turib, yaxshi yomondan zot qilami? Voy, men bundan bu yoqqa masalan qaysi raqam bo'lsa ham qul huvallohu ahad endi ma'nosini bildim. Hech bir zot unday emas ekan, Alloh o'zi yakka va yagona ekan, lam yalid, la tug'ilgan va la tuqqan, o'zi yakka va yagona, otasi, onasi, avlodi hech zot yo'qligini bilib oldim. Bundan bu yoqqa mahkam tutib, faqat shuni o'qiyman. Faqat qul huvallohu ahad o'qisam, Qur'onga masalan 3 defa o'qib turib xatm qilayotgan bo'lsam, faqat qul huvallohu ahad desam 500 ta oyatni masalan savobini olayotgan bo'lsam, nima uchun masalan hech bo'lmasa ertalab bir oqshom bir o'qib turib shu zotni qilmayman? O'shandan keyin ko'rasizlarki dunyoda azizlarim, qul huvallohu ahad Alloh yakka va yagonaligini eng yaxshi tomoni nima? Butun dunyoda ko'rasizlarki hamma zot tuzalgan. Mana shu ko'rib turgan televizorlarimiz tuzalgan, mana bu olib turgan kamera tuzalgan, tamom zot tuzalyapti, tayyora tuzalyapti, kishtilar hammalar tuzalyapti. Lekin bitta pashsha va bitta bir maydagina bir zotni tuzata olmaydi-ku, jon bera olmaydi-ku. Shuni o'zi isbot qiladiki, Alloh as-samad, hech kimga ehtiyoji yo'q, bizda unga ehtiyojimiz bor. Ahadun ahad. Undan keshgandan keyin qanday ekan?
kuniga ertalab oqshom hech bo'lmasa bir dafa o'qiymizmi? Inshaalloh o'qiymiz, hurmatli azizlarim. Xo'sh, hurmatli azizlarim, yine qo'limizdan kelguncha qul a'uzu birabbil falaq qanday? Hurmatli azizlarim, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni bilasizlarki, qalbi, joni hammasi Qur'onga bog'langan edi. Va bu suratni o'qigandan keyin, surat oyat nozil bo'lgandan keyin nima bo'ldi? Butun ummatlarga bashorat berib turib nima dedilar? Ayatun unzilat alayhi alayya al-layla lam yura mislahunna qat. Shu kecha menga ikkita oyat tushdi, ikkita surat tushdiki, bu raqam pur ma'no keraklik hech bulardek ko'rmadim. Voy, qanday ekanki hammaga keraklik, hammasi ma'nosi bor. Qul a'uzu birabbil falaq va qul a'uzu birabbin nas. Voy, buni men o'qib yuribman-ku. Men hamisha o'qiganda fikrim boshqa tomonlarga ketadi, xayolim boshqa ketadi. Bundan bu yoqqa shuni ma'nosini tushunib olsam, inshaalloh men qul huvallohu ahad bilan qul a'uzu birabbin nasni hech vaqt masalan o'qiganda zot qilamiz. Aslan Rasul akram sallallohu alayhi vasallam nima deydilar? Innamal a'malu binniyat val xawatim. Sani hamma zotingni ham niyating, oqibating baxayr bo'lsin, oxiring yaxshi bo'lsin deydi. O'shaning uchun qul huva alhamdulillah bilan Qur'oni Karim boshlaydi. Qul a'uzu birabbil falaq va qul a'uzu birabbin nas bilan xatm bo'ladi. Voy, men alhamdulillah har namoz bilan o'qimasam bo'lmaydi. Buni men o'qiyman inshaalloh. Hay, bu qanday ekan desam, avvalo bilan ko'ringlarki, Allohning mehribonligidan bu nima? Ikkoyam qul a'uzu birabbil falaq, qul a'uzu birabbin nas kalta suratlardan. Yo hamma eslab ololadi emas, hamma eslab olgan aksariyat odam shoyat har namozda shundan boshqa zotga ham o'qimasa. O'shaning uchun masalan qul a'uzu birabbil falaq dedik. Amr, Alloh taolo amr qilyaptiki, aytkining ey bandam, men panoh ketaman, Allohning orqasida turaman, Allohning soyasida turaman. Kim? Birabbil falaq. Alloh, men nima istasam ham Allohimdan istayman va uni orqasida turaman. Yo Rabbim, senga istino qilaman. Nima falaq degani bo'ladi? Ya'ni kecha qayta qorong'i bo'ladi. Hech narsani ko'zimiz ko'ra olmaydi. Ko'rishdan ojiz bo'lamiz. Ertalab birdan quyosh chiqqanda dunyo nur bo'lib qoladi-ku. Yo Rabbim, o'shanday qilibki kechalik qorong'isini bir quyoshni chiqarib nuri qilasan, meni ham butun hayotimda shunday qilgin. Bu qorong'ilikda, bu badbaxtlikda, bu musibatlarda yashamay, yo Rabbim, tamom zotda meni qorong'i dunyomda yoqtilik bergin deb, voy, men shunday o'ylagan edim. Qul a'uzu birabbil falaq degan, ha? Kecha qanday qorong'idan ertalab qanday falaq bo'lib quyosh chiqadi, meni hayotimga butun qorong'ilikdan chiqarib, yo Rabbim, o'zing butun zulumotdan chiqarib, ilohim ertalabning nurini menga har kun o'zing menga oilamga, ishimga, xonadonimga, ish joyimga, o'z ko'chamga, o'z shahrimga, o'z qishlog'imga, o'z mamlakatimga butun zulumotdan, qorong'ulikdan, qashshoqlikdan ko'tarib turib, yo Rabbim, o'sha raqamki har kuni ertalab nurni oftobni berasan, meni qalbimga, meni hayotimga ham shunday falaqday qilib nur bergin degan. Alloh, min sharri ma xalaq. Yo Rab, hay butun, yo Rab, Xudoyanda butun dunyoda inson bo'lsin, hayvon bo'lsin, yo nima zotlar bo'lsin, hammasini o'zing yaratgansan. Bularda ham xayri bor, ham sharri bor, ham yaxshi insonlar bor, ham yomon insonlar bor. Masalan, shunday narsalar borki, qattiq kelayotgan sovuqlar bor, kasalliklar bor, imkoni yo'q narsalar bor. Mana bu koronaga o'xshagan musibatlar bor. Yo kelayotgan masalan sel borki, hamma zot olib ketadi. Yo masalan chaqayotgan ilon-chiyonlar bor. Bularni men ko'ra olmayman, bila olmayman. Hammasini ko'rib turibsan, yo Rabbim, hammasini bilib turibsan. Shu zotlarniki o'zing xalq qilgansan, lekin sharri bo'lsa, meni o'zing o'z panoyida saqlagansan. Alloh, men hech vaqt bunday esimga tushmagan ediki,
Allohni agar qul auzu birabbil falaqni o'qisam, butun musibat, butun yomon, butun zarari bor inson va hayvon va boshqa Allohning maxluqlaridan Alloh o'zi yaratgan o'zi men saqlasinmi? Ha, shu degan Alloh hamma zotni saqlasin. Ya Mavlona tavallona deb mahkam tutishimiz kerakki, o'zimni, avlodimni, zotimni shu bo'laykan yomon insonmi, yomon hayvonmi, yomon hasharotmi, yomon mikrobmi, yomon kasalliklarmi o'zing saqlagaysan. Ya Rabbim bulardan o'zing maxluq ayla, o'zing ko'rasan, men ko'rmayman. O'zing shuni mendan saqlagaysan. Min sharri ma xalaq. Butun xalq qilgan zotlarni sharridan o'zing. Va min sharri naffasati va min sharri ghasiqin iza waqab. Ya'ni ghasiq degani qanday? Kecha. Ya Rabb, kechasi agar kelayotgan vaqti, kecha men ojizman, bir zotni ko'ra olmayman, qorong'u bo'lib qoladi. Valokin kechasi nima balo bo'lsa, nima yaxshilik o'zing ko'rib turgansan, o'zing bilib turgansan. Yo Rabbim, kecha tomonidan meni o'zing o'z panohingda, o'z soyangda saqlagaysan. Voy, hayvonni oltib kecha bo'layotgan vaqti ham o'z panohingda bo'laman. Va boshqasi va min sharri naffasati fil uqad. Buning ikkita ma'nosi borki, eski zamonlarda jodugarlar bor ekan, hasad qilayotganlar bor ekanki, bir odamni jodu qilganda ipni olib, har bir shunday tukkanda tugiga deb shunday uflar ekan. O'shanday naffasat deydi, nafas mani jodu qilayotgan, mani yomon qarayotgan, mani hasad qilayotganlarni o'zing shuni meni balodan saqlagaysan. O'shaning uchun olimlar aytadilarki, bu eski zamonlarda edi, hozir unchalik odamlar nima emas, sehr joduga ozalgan, asosi yo'q o'zi. Ikkinchisi qanday? Ikkinchisi uqat degani uqda. O'shaning uchun Alloh taolo o'zi aytib qo'yganki, "Wala ta'azzamu ala uqdatin nikoh" deydi-ku. Ya'ni men nikoh qilsam, ayolim bilan shunday bir uqda bo'ladi, mahkam tutaman. Bolalarim, ayollarim, xonadonim, tinch, masalan, qarindoshlarim, do'stlarim bilan shunday qilib uqda bo'lib, mahkam bo'lib, muhabbat bor vaqtida shuni masalan ajralmasin. Shu uqdada turaylik deb Allohdan so'raganimiz bo'ladi. Bir odam bilan birodarmiz, bitta bilan sharikmiz, bitta bilan uylanamiz, avlodlarim bor, qarindoshlarim bor. Hammasida qanday bo'ladi? Bizda shu uqdaga saqlagining aramizda tafriqa bo'lmasin, ajralish bo'lmasin, yomon ko'rish bo'lmasin, yomon gaplarga zot qilmasin. Va oxiri nima? Va min sharri naffasati fil uqad va min sharri hasidin iza hasad. Agar ba'zi yomon insonlar menga hasad qilayotgan bo'lsa, ya'ni qanday? Shunday insonlar borki, agar menda bir narsa bo'lsa ko'ra olmaydi, menda to'y qilsam ko'ra olmaydi, bir narsa olsam ko'ra olmaydi, nima qilsam hasad qiladi, hech vaqt meni yaxshiligimni, yaxshi bo'lishimni xohlamaydi, hamisha menga yomon niyatlar qilib, badduolar qilib shunday qolib yuradiki, seni bergan narsalaringga u baxillik qilib uni hasad qiladi. O'shaning uchun hasad qilayotgan zotlardan ham shayton, insonni ichida bor shayton insonlardan Allohim o'zing meni saqlagaysan. Voy, qul auzu birabbil falaqda shunchalik duolar bormi? Shu zotlar borki, meni ishim yurmaydi, men odamlar hasad qiladi, men pokiza yura olmayman, birisi u yoqqa tortadi, birisi bu tomonga. Ha, o'sha raqam bo'lsa, siz Alloh ham qaviy, ham hofiz bo'lsa, buni soyasida bo'lsangiz, o'zidan panoh so'rasangiz, Alloh saqlaydi. Hurmatli azizlarim, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, men avvalda masalan jin bor, shayotin bor, sahar bor, boshqa oyatlarda o'qib yurar edim. Shu qul auzu birabbil nos, qul auzu birabbil falaq tushgandan keyin shuni mahkam tutib olib takror qilar edim. Boshqa oylarga uncha nima qilmay. Yo Rabbim, o'zing hamma balo, shayton, jin, hasad insonlardan o'zing saqlagaysan. Xonadonimizga tinchlik berib, hammamizni baxtli qilib, butun Qur'onning ma'nosini tushunib olish uchun hammamizga Alloh nasib etsin. Valokin shu aytgan qul huvallohu ahad, qul auzu birabbil falaq va vazzuhoni o'rganib turib o'qib yursak, butun dunyoni mushkulotidan Alloh o'z panohida saqlar ekan, o'zi saqlasin. Hamisha sizlar, men, Alloh, butun xonadonimiz bilan, butun musulmonlar bilan Alloh bizni
hamma ko'zga ko'rinib ko'rinmayotgan balo, shar, hasaddan o'zi saqlasin. Sog' omon bo'linglar.